ho'p shuro surasi shuro surasi makkada nozil bo'lgan o'ttiz ikkinchi sura makki suralardan e, masoniylardan muqadtoat bilan boshlangan lekin muqadtoat hamin bilan boshlangani o'ziga xos surani boshini o'rganganda buni o'qib o'tamiz nozil bo'lish tartib raqami oltmish ikki mushaf tartib raqami mushafdagi tartib raqami qirq ikki sura mushafda olti sahifadan sal ko'proq joyga joyni egallagan oyatlari ellik uchta kalimalari sakkiz yuz oltmishta hariflari esa uch ming to'rt yuz yetmish bitta yigirma beshinchi yuzning ikkinchi va sakkizinchi sahifalari shuro surasi hisoblanadi e, mana shu sahifalarda e, bor shu sura mana shu sahifalarda kelgan hop shuro degani maslahatlashuv degani o'zi mashvarat degani mashvarat bu surada mo'minlar mashvarat bilan ish qiladi degan gap kelgan oyat kelgan shuning uchun bu sura ularni mo'minlarning bitta xislati shuki ularning ishi o'rtada maslahat bilan bo'ladi va maslahat mashvarat bilan bo'ladi degan oyat bor ana o'shandan kelib chiqib bu sura shuro deb atalgan mashvarat qilish haqida boshqa oyatlar ham boru mana masalan oliy imronda ham rasulullo ram alayhissalomga alloh maslahatlash sahobalar bilan degan to'g'rimi lekin nega bu suragina shuro deb ataldi desa shu mashvarat ma'nosini anglatgan shuro kalimasi faqat shu surada kelar ekan qur'onda suraning ikkinchi nomi hamim ay sinqof yoinki an surasi bu suraning ochqichik bilan nomlanishi hisoblanadi hamim hamimlarning hammasi haqida fazilati haqida yuqorida eslaganimiz boru yuqorida eslaganimiz hamimlarga tegishli hadislar hammasi mana shunga mana shunga dalolat qiladi ya'ni o'sha hadislar hammasida takror <laughs> keladi hamimlar <laughs> qur'onni kelinchagi ekani qur'onning deboji ekani rasululloh kiim alayhissalom hamimlarni o'rganinglar <laughs> deganlari haqidagi hadislar <laughs> hamma hamimlarga tegishli hisoblanadi bismillahi rohmanir rohiym hamim qof mana bu ochg'ich muqattoat ot shu shuro şu, şu, surasiga xos hamim yettita lekin bitta mana shu surada ayin sin qof uchta işte harf qo'shilgan bu harflar o'qilganda madbadan o'qiladi ayin sin qof deb o'qiladi yangi qoi bo'layotganlardan bittasi o'qishni bilmasdan ham asaqo degan ekan deb qo'yishadi عين سين قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم أنا شن دق لبس سجاء محمد عليه السلام وسذن أرض الأرض جهم الله عزيز وحكيم الله وحي لا يبارك يعني وحي يعني اللي جماس محمد عليه السلام أرض الجل الله وحي يبارك يرو أسمان لجهم وعلي وعظيم دور oliy va buyukdir ollohning haybatidan ollohning xavfida osmonlar parchalanib ketay deb turadi osmon sizniko' sizga ko'rinishidan eng katta jism go'yo lekin alloh subhana va taoloning qudrati oldida u zir titrab turadi farishtalar esa robbiga mag'firat robbilariga Rab, tasbeh aytib turishadi hamda aytib turishadi va yer ahli haqqiga istig'for aytadi nega yer ahli haqqiga istig'for aytadi farishtalar bu yerda endi yer ahli ah, yer ahli deb umumiy kelgan ha narigi oldingi g'ofurdagi oyatda esa mo'minlar deyilgan o'zi bu yerda ham o'sha mo'minlar nazarda tutiladi de yerdagilar deganda yerdagi mo'minlar nazarda tutiladi nega desa bu farishtalar agar insonlarni gunohini alloh mag'firat qilmasa qiyomat qoim bo'lishini bilarkan parvardigor ularni kechirgin deb turarkan bu sura karimada juda bir biz bilishimiz kerak bo'lgan ba'zi o'ta muhim oyatlar bor ana o'sha oyatlarga to'xtalib o'tib surani o'rganish o'rganishda mana shunga cheklanamiz yer osmonni yo'qdan bor qilgan zotdir u alloh uning o'xshashi narsa unga o'xshash narsa yo'q u eshituvchi va ko'ruvchi zotdir qur'oni karimda alloh subhana va taolo haqida eng muhkam oyat mana shu oyat hisoblanadi hech narsa allohga o'xshamaydi bu nima degani sizning hayolingizga nima kelsa olloh u emas ya'ni siz tasavvuringizda bu endi allohning o'zi aytgan sifatlari ma'nosida emas alloh g'afur rohimligi haqidagi gap emas bu siz ollohning zoti haqida agar tasavvur qilmoqchi bo'lsangiz allohning zotini tasavvur qilmoqchi bo'lsangiz hayolingizga nima kelsa olloh oshunaqa emas mana shu joyda qur'oni karim juda iborani nihoyatda yuksak bir saviyada işte, ifoda qilgan laysa degani o'zi emas degani ka degani ka kâ". kabi degani misl degan misl ham kabi degani shayun şey hech narsa bo'ladi bundoq qilib aytganda hech narsa e, hech narsa uning o'xshashini o'xshash emas uning o'xshashining o'xshash emas ya'ni alloh va taologa hech narsa umuman o'xshamaydi yaqin ham kelmaydi ana shu mana shu oyat muhkam bo'ladi shuning uchun shuning uchun alloh subhana va taolo hech narsaga o'xshamaydimi demak maxluqqa o'xshash bo'lgan hamma sifatdan olloh pok bo'ladi maxluqda nima bo'lsa allohni o'xshashi yo'qmi agar maxluqda bor narsani ollohga nisbat bersangiz unda ollohni o'xshashi bor bo'lib qoladi shuning uchun ahli sunna ulamolar aytadiki maxluqda nima bor jism bormi bor demak olloh o'xshashi yo'qmi uni ma, insonda maxluqda bor narsani ollohdan inkor qilinadi ollohdan uni nari qilinadi demak olloh emas deyiladi insonda makon bormi bor ollohda makon yo'q deyiladi insonda jihat bormi bor ollohda jihat yo'q deyiladi maxluqotda maxluqotda og'irlik bor bo'linish bor tarkib bor bormi bor olloh undan munozah deyiladi mana bu oyat boshqa olloh subhana va taoloning sifatlarini bayon qilgan mutashobih oyatlarga asosiy tarozi bo'lib xizmat qiladi asos poydevor bo'lib xizmat qiladi mana shu oyat orqali boshqa sifat ollohning sifatlari haqidagi boshqa oyatlar mana shu oyatning ostida izohlanadi sunna ulamolari ba'zi bir oyat hadislarni nega ba'zi bir oyat hadislarni mutashobihlarni nega tavil qilgan mana bu oyat ularni shunga majbur qilgan mana shu oyatning tafsiri o'laroq ular tavil qilgan haligi ba'zi bir odamlar o'ylagande meni kitobimni o'qinglar ollohni kitobini o'qing o'qimasdan demagan ular ular ollohning kalomidagi allohning oyatlarini umumlashtirib tushuna olgan va ularning qoidalari shu bo'lganki muhkam alloh qur'onda hunna u ktb degan yani, muhkamlar qur'onning asosi degan yani. mutashobih u ikkinchi şey, o'sha şey, muhkamga tovbe qilinadigan yani, oyatlar bo'ladi mana bu oyatlarning mazmunidan kelib chiqib ahli sunna ulamolari muhkamni aqidada nima qilgan asos qonun qoida qilib olgan yani. mutashobihn tushunishda işte, yo ollohga havola qilgan yani. tushunishga urinsa muhkam asosida tushungan muhkam asosida tushunasida muhkam nima deyapti qulhu allohu ahad olloh yagona vay hech kim unga tengmas deyapti unga hech narsa o'xshamaydi deyapti mana bu ma'nolarni inson o'qisa ana bu mutashobih oyatlarni ma'nosini agar tushunishga urinsa o'z öz o'zidan tabil bo'ladi ya'ni tafsir bo'ladi alloh va taolo keyingi oyatlarda nuh al nuh alayhissalom ibrohim muso iso hamma payg'ambarlarga ollohq deb buyurganini aytadi ya'ni dinni qoim qilinglar lekin dinda taffiqaga tushmanglar ana dinda qoim bo'linglar dinda tafriqaga tushmanglar deb hamma payg'ambarlarga alloh subhanava taolo buyurgan ekan juda buyuk ma'nolar olloh o'zi xohlagan bandasini o'ziga tanlab oladi va o'ziga yukinganni olloh hidoyat qiladi nimani tushundingiz olloh xohlaganini tanlab oladi o'ziga yukinganni olloh hidoyat qiladi ha hidoyatda xil ikki xil hidoyat bo'larekan ba'zi bir kishilarni alloh va taolo marhamati bilan o'ziga ko'proq ko'proqxs yaqinlashtirib o'ziga tanlab ekan xudo suygan bandalar bo'lar ekan alohida lekin alloh olloh va taoloning bu karami u iltifot lekin allohning karamiga hidoyatiga hech kim noumid bo'lmasligi kerak ekan yukinsa yana u ham yetishaverar ekan buni tasavvuf mashoyiqlari aytadiki ba'zi bir kishilarni alloh va taolo o'sha maqomini o'zi yuksaltirib qo'yadi ozgina ilm ozgina ibodat bilan ham allohga yaqinlashib qolaveradi alloh tanlagan suygan nimadir xislati bor allohni fazli tushgan nazari tushgan endi lekin alloh subhana va taolo ikkinchi qoidasi shuki o'ziga yukinganni hech qachon tashlab qo'ymas ekan yani. ba'zi bandalarni tanlab olar ekan lekin yukinsa baribir u noumid qolmas ekan yani. uni alloh hidoyat qilar ekan unga rahmatini socharkan bu oyat bu sura karimada alloh subhanava taolo yana o'zining qudratini bandalarga ne'matlarini sanab sanab boradi keyin mo'minlarni vasf qiladi allohning huzuridagi ne'mat yaxshiroq va iymon keltirganlar uchun robbilarga tabakkur qiluvchilar uchun yaxshiroqdir deb turib ularni vasflaydi ular katta gunohlardan fahshlardan o'zlarini saqlaydigan odamlardir va ular g'azab g'azabi qaynagan paytda kechirimli bo'lgan odamlardir va ular robbilariga robbilarining chaqirig'iga ijobat qilgan odamlar namozni to'ksiz ado qilgan odamlar va ular yana o'z ishlarini o'zaro maslahat bilan qiladigan odamlardir va ular biz bergan yani rizqlardan infoq infoq ham qiladilar ana demak mana shu oyat suraning shuro deb nomlanishiga sabab ya'ni alloh subhana va taolo maqtagan kishilarning mo'minlarning xislatlaridan biri demak demakmaslahat ish qilishar ekan lekin bitta nuqta bor ekan qarang vahiy so'zi biz bundan keyingi oyatlarda vahiy haqida gap ketadi vahiy vahiy so'zi eng ko'p takrorlangan sura mana shu sura hisoblanarkan shuro surasi nima mutanosiblik bor shuro surasida vahiy so'zi ko'p kelyapti maslahatlashib ish qilinglar desa o'zboshimchalik degani emas bu balki vahiy asosida o'shaning ta'lim ta ta tarbiyasi asosida maslahatlashinglar maslahatlashib halii ba'zi bir din vakillari bir to'planib maslahat qilishsa xohlagan hukmni o'zgartirishni o'rgan vahiy ichida maslahatlashinglar hmm. istihot i̇şte maslahat bilan bo'lmaydi istihot i̇şte ilmiy izlanish bilan bo'ladi ijmo ijmo ham ijmo ham maslahat bilan bo'lmaydi maslahat bu qaysi birini qilsak yaxshi ekan mana buni qilaveraylik deganga o'xshash yaxshilikka intilish ijmo u dalil bilan bo'ladi baribir menga nisbatan ham sizga nisbatan ham unga nisbatan ham hammaga nisbatan mana shu gap to'g'ri gap degan xulosa bo'lsa u maslahat emas u u yakdil yakdil fikr yakdil fikrga u maslahatda masalan siz bilan kelishib ketamiz bo'pti men o'zimga yoqmasa ham bo'pti deyman siz bunga xo'p deysizmi men bunga xo'p deyman bundoq qilaylik bu maslahat mashvarat u ijmo maslahat emas ijmo bu yakdil fikr bir xil xulosa degani oxirgi oyatlardan birida siz bilan biz aqiqalarda o'qiydigan oyat oyat mazmuni keladi keladiyer osmonning egaligi ollohniki y xohlaganini yaratadi xohlaganiga qiz beradi xohlaganiga o'g'il beradi yoyinki o'g'il qizni juftlab beradi istaganini bepusht qiladillohi va ya'ni bilimdon va qodirdir bu oyat alloh olloh va taolo farzandni insonga o'zi berishini o'g'il qizligini tanlashni ham o'zi tanlashini aytadi lekin qizni birinchi keltirgan nega bir ikkalasi e ham bor qarang insoniyatning nasli davom etishida ota ham asosiy ota ham bor endi lekin baribir -bar nasl ko'paytirish onaga nisbat berilarekan serfarzand ona deysizu serfarzand ota degan gap juda kam serfarzand ona to'g'rimi serfarzand ona bo'ladi serfarzand otaja unaqa maqtaladigan gap qilib aytilmaydi ona serfarzand bo'lsa u odam ko'paytirdi bo'ladi to'g'rimi ota otaga odam ko'paytirdi degan nisbat ko'p ham berilmaydi chunki a героин грн u endi rassiyskiy gap odatda nasl naslkayti ko'payishi onaga nisbat berilgani uchun ham <laughs> birinchi ayol kelgan bitta bitta tafsirni bitta vaja ta. ikkinchisi odamlar odatda o'g'il ko'rishni istaveradi olloh birinchi qiz beraman deb men xohlaganimni beraman sen xohlaganing emas sen xohlagani emas men xohlaganim bo'ladi sen odatda o'g'ilni xohlaysan lekin men xohlasam qiz beraman deb birinchi shuning uchun birinchi qizni keltirgan uchinchisi odamlar qizni past fahmlaydi ya'ni o'g'ilga ko'proq ishqiboz bo'ladi qizni o'zi onalar ham o'zi ayol kishi o'g'il tug'aman deyaveradi o'g'il ko'rsam deydi to'g'rimi inson tabiatiga olloh mana shu narsani bergan u mo'minda ham musulmonda ham boshqasida ham bir xil mana shu tabiat haligi bir yili bir necha yil xitoyda bitta farzandni majburiy qilib qo'ysa hamma o'g'il ko'rib qiz yo'q bo'lib ketibdi keyin ikkitaga ruxsat berib qo'ydi qarasa hamma erkak bo'lib qoladi jamiyat ana yani, insonning irodasiga qarshi allohning irodasi ustun turadi xohlaganiga qiz beradi degan ma'no keyin qizlarni past sanagan odamlarga xitobki u olloh birinchi qizni keltirib uni sharaflayapti shuning uchun qatoda aytgan ekanlar birinchi farzand qiz bo'lishi baraka degan ekanlar shuning uchun qiz ko'rgan ayollar barakali ayollar deyiladi payg'ambarlar qizlarning abul banat qizlarning otasi deyiladi nega desa alloh subhana va taoloning bu hikmati ekan allohning nazdida mana bu haqiqat bor ekan endi xohlagan bandasiga o'g'il qiz beradi xohlaganiga faqat o'g'il beradi xohlaganini bepusht qiladi bepusht qilishi ham alloh alim bilib qiladi o'zining hikmati bilan qiladi va bunga qodir ming urunsa ham agar hozir mana shuncha rivojlangan meditsina lekin ba'zi bir kishilar baribir farzand ko'rolmayapti har qayoqqa har qayoqqa borib har ishni qilib ko'radi olloh bermasa qiyin yo'q imkoniyati yo'q undan keyingi oyatlar qarang vahiy haqidagi oyatlar bashar olloh bilan gaplasha olmaydi olloh bashar bilan gaplashmaydi illo vahiy bilan bo'ladi yoinki hijob ortidan bo'ladi yoinki bir elchini yuboradi u ollohning izni ila u iroda qilgan ma'nolarni vahiy qilib yetkazadi demak vahiy asosan uch qism bo'lar kan Allah, ha, vahiy bo'ladi vahiy bu hammasi vahiyning turlari o'zi hammasini ham vahiy deyiladi ya'ni vahiy bevosita vahiy bu yerda vahiy deganda de, bevosita vahiy nazarda tutilgan ikkinchisi hijob ortidan u ham vahiy o'zi lekin u haligi e, bevosita vahiydan farqli hijob ortidan vahiy deyiladi uchinchisi esa elchi keladi birinchisi bevosita vahiy ikki xil bo'ladi yo tushda bo'ladi yo o'ngda bo'ladi tushda bo'lsa ham payg'ambarni tushi vahiy bo'ladi o'ngda bo'lsa unda farishta ko'rinmaydi ham farishta yo'q e, farishta yo'q vashu ma'lum ma'no payg'ambarni qalbiga to'g'ri shundoq tushadi qoladi bu vahiy bo'ladi ilhomni singari bo'ladi endi ikkinchisi hijob ortidan bu endi mana muso alayhissalotu vassalom bilan ollohning gaplashgani rasuli akm alayhissalomning merojda alloh bilan so'zlashgani mana shu hijob ortida endi uchinchisi eng ko'p ishlagan vahiy bu elchi keladi ya'ni farishta keladi farishta kelishi ham ikki uch xil suratda bo'lgan o'zining suratida kelishi mumkin bu endi ikki marta bir marta ikki marta bo'lgan rasuli akrim ala endi ikkinchi kelishi bor unda farishta o'zi ko'rinmaydi vahini olib keladi lekin o'zi ko'rinmaydi uchinchisi bor farishta inson suratda keladi uchalasi ham demak farishtaning vahiy olib kelishi hisoblanadi oxirgi oyatlarda alloh subhana va taolo aytadi mana shundoq qilib biz senga o'z ishimizdan ruh vahiy qildik o'z ishimizdan senga ruh vahiy qildik qur'onni olloh ruh deyapti qur'onning bir nomi ruh nega desa insonning haqiqiy jonli hayoti qur'on bilan bo'ladi undan undan qur'onsiz hayot u o'lik hayot u nisbat harakatli hayot to'g'ri lekin haqiqiy u ruhoniy hayot emas u haqiqiy ruhlangan hayot emas u shuning uchun qur'onning bir, bir nomi tumanim, ruh u biz senga mana shundoq qilib o'z tomonim o'z tomonimizdan ruh qur'on nozil qildi sen oldin kitob nimayu iymon nima bilmas eding rasuli akram alayhissalomga xitob qilinyapti sen kitob nima iymon nima jannat do'zax nima hech narsani bilmas eding sen iymonni bilmagandan keyin kitobni bilmagandan keyin qolganini qo'yavering lekin valakin jaalnahu lekin buni nur qilib senga biz nozil qildik endi bu nurga biz o'zimiz istagan xohlagan bandalarni hidoyat qilamiz sen esa to'g'ri yo'lga boshlaysan u qays yo'lyeru osmonning egasi bo'lgan ollohning yo'li u hamma ishlar bilib qo'yinglar allohga qaytadi <laughs> mana shu joyda rasul akam alayhissalotu vassalomga xitob bo'lyapt siz to'g'ri yo'lga hidoyat qilasiz deyilyapti bundan nima tushuniladi bundan demak payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomning sunnatlari to'g'ri eng to'g'ri yo'l ekanini olloh tasdiqlab turibdi ey muhammad alayhissalom sizni ishingiz eng to'g'ri ish siz boshlagan yo'l to'g'ri yo'l deb olloh xitob qilib guvohlik beryapti mana shu joyda siz to'g'ri yo'lga hidoyat qilasiz degan oyatda lekin yana bir oyat o'tgan edi siz istagan bandangiz bandani o'zingiz xohlagan odamingizni hidoyat qilolmaysiz deganida de. nima ikkala oyat bir biriga zid emasmi bitta oyatda siz hidoyat qilolmaysiz xohlagan odamingizni deyilyapti ikkinchi oyatda siz to'g'ri yo'lga hidoyat qilasiz deyilyapti hidoyat ikki xil bo'ladi hidoya hidoyat ikki xil bo'ladi ko'rsatish hidoyati bor bir yo'li yo'llash hidoyati bor ko'rsatish hidoyati rasululo akram alayhissalotu vassalomda bor edi lekin qalbni burish hidoyati u allohga xos edi rasulul akram alayhissalomning hidoyatlari ko'rsatadilar u zotning ko'rsatishlari hammaga barobar to'g'ri yo'lni hammaga bir xil ko'rsatadilar lekin yurish yürüş, qalbning yurishi bu ollohning qo'lida u qalbning hidoyati allohning qo'lida lekin ko'rsatish ma'nosidagi hidoyat rasul akam alayhivaalomda shuning uchun qur'onning birinchi oyatlarida baqarada huda lil muttaqin qur'on hidoyat kimga desa taqvodorlarga deyilgan yani, e? mana shu oyat mana bu oyatlar bilan tafsir bo'ladi qur'on taqvodorlarga hidoyat taqvodorlarga hidoyat ya'ni uning u o'zi asli hidoyat taqvodor bo'lmaganlarga bu bo'lishi kerak emasmi taqvodorga hidoyat u o'zi shundoqa ham hidoyataku taqvodor u nega endi qur'on hidoyat taqvodorlarga taqvdarlar, hidoyat deyilyapti desa u gap shundaki <laughs> ba'zi ulamolar aytadi taqvodor deganda o'zi asli birinchi ma'nosi ollohdan qo'rqish degan ya'ni banda banda ollohni tan olsa bo'ldi qur'on unga hidoyat bo'ladi yo to'g'ri yo'lni ko'rsatadi degan endi ikkinchi tafsiri shuki qur'on hidoyatligi shundaki qur'on taqvodorga hidoyatligi shundaki qur'on o'zi hammaga hidoyat edi lekin qur'on hidoyat bo'lgani bilan uning hidoyatidan foydalanish faqat taqvodorlarga nasib bo'ladi qur'on o'qiysiz o'rganasiz lekin u sizga hidoyat bo'lmasligi mumkin nega desa taqvo yetishmagan bo'ladi taqvo qayerdan bo'ladi taqvo bu yerda degan ulamolarimiz aytganlarki mufassidlarimi bu yerdagi taqvo bu yerdagi taqvo dindorlik ma'nosidagi taqvo emas balki allohdan qo'rqish ma'nosidagi taqvo agar banda ollohdan qo'rqib qur'onni o'rgansa xolis o'rgansa mutakabirlik qilmasdan qur'on unga hidoyatini to'liq beradi to'liq unga hidoyat bo'ladi aksincha u fitna istab hidoyat istabemas qur'onga ters or, uni o'rganmoqchi bo'lsa albatta unga u qur'ondan hidoyat bo'lmaydi <laughs> kecha kuni kechagi kuni bir kishi keldi bir yigit e, keldilar balki shu yerda bormilar yo'qmilar otam deydi qur'onni yaxshi o'rgangan bir vaqtlar namozxon bo'lgan keyin nasroniy bo'lib ketdi endi deydi u bilan menun uni men unga men gapirsam nasihat otaga nasihat qilish haqida gapirdiku ibrohim alayhissalom otalariga nasihat qilganini aytib shundan otamga qanday nasihat qilsam bo'ladi deb turib shuni aytib qoldi otam qur'onni nihoyatda yaxshi o'rgangan lekin nasroniy bo'lib ketib qoldi hozir u bilan men tortisha olmayman chunki qur'onni unchalik bilmayman nima qilsam bo'ladi men aytdimki albatta u unaqa odam bilan tortishish uchun qur'ondan ilm bo'lishi kerak lekin bitta narsaga xotirjam bo'ling borib dadangizga aytib qo'ying dadangiz vasvasa bo'layotgan hamma gaplarni hammasini javobi bor qur'onda undoq degan bundoq degan degan gaplarga agar vasvasaga tushib shundan iymonsizlikka o'tgan bo'lsa hammasiga javob bor faqat buni ilm bilan hal qilinadi uni ilmsiz hal qilib bo'lmaydi agar xohlasa yozib bersin o'sha vasvasalarini e'tirozlarini mana ahli ilmlardan so'rab uni kitob ko'rib javobini bersa bo'ladi lekin bu yerda asosiy nima demak qur'on kimgadir hidoyat bo'lmasligi ham mumkin ekan demak insonning o'zida de kamchilik bo'lsa qur'on unga hidoyat bo'lmaydi balki qur'on hidoyat bo'lishi uchun mana bu muxlislik xolislik a e, nafsnidan aqlni ustun qo'yish qalbni vijdonni ochish allohga yuzlanish kabi xislatlar insonda topilishi darkor alloh subhana va taolo barchalarimizga o'zi ana shunday hidoyatni nasib aylasin rasuli akram alayhissalotu vassalomning chin ummatlaridan bo'lishimizni o'zi muyassar etsinolloh o'zing o'rgangan ilmlarimizni o'zing barakotli qilgin ulardan dunyoda ham oxiratda ham baraka topishimizni o'zing nasib etgin qur'ondan bilmaganimizni o'rganishimizga tavfiq va imkoniyatlar ber qur'ondan unutganlarimizni o'zing yodimizga solgin qur'onga bo'lgan muhabbatimizni u haqda ilmimizni o'zing ziyoda aylagin qur'onni barakotidan elimiz yurtimiz xonadonlarimiz shaharu qishloqlarimizni alloh o'zing rahmating bilan ko'lchilik bilan siylagin birordiga romatan xalqimizga qur'onni o'rganib unga amal qilish baxtini nasib etgin o'zingni hidoyatingdan ayirmagin iymonda islomda sobit qadam ayla huzuringga yorug' yuz bilan iymon bilan borishimizni o'zing nasib etgin vasololoh ala nabiin muhammadvalhi v